Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, sizlardan men Mahmudjon. Xo'p, Nexia 1 va Cobalt Lacetti qiziqayotgan obunachilarimiz uchun bu videoni ko'rishni tavsiya qilib qolaman, chunki mashina egasidan va inomarka mashina ham bor ekanlar, siz izlab turgan o'sha Lacetti ni yoki Cobalt tipiga o'sha inomarka toza mashina ham olishlaring mumkin ekanlar. Xo'p, videoni cho'zmayman. Opisaniyada yangi kanalim turibdi, Mahmudjon deb ochganman. Xudo xohlasa, kanalga kirib obuna bo'lib qo'yinglar akalar. Mashinalarni narxlari, mashinalarni remont qilinayotgan joylari, mashinani qanday sotib olish uchun video tayyorlab, u yoqqa tashlashga harakat qilib turibman. Sizlarni u kanalimda ham, bu kanalimda ham kutib qolaman akalar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Videomiz boshlaymiz. 5.5 tepasida pul bor, telefon qilasizmi? Bir gaplashib ko'ramizmi? Hurmatli obunachilar, Hyundai Avante 2009-mi? Tikodan Damazgacha kelishaveramiz. Bo'laveradi. Barter imkoniyati bor. Ha. Shundan gaplashamiz. Bo'lsa bor. Ha. O'zimizning mashinalarga. Xo'p, Tikodan to Nexia. Xo'p, barter bor, ha? Ustiga pul beraveradi o'zimiz devorlar. Mashina butun old orqasi. Xo'p, aka, motor xadavoy korobka. Xo'p. Motorlarni o'zim qigizdim, aka. O'z Hurmatli obunachilar, 2002 470 ming yurgan stalnoy svetdagi Nexia 1. Xo'p. Kraskalari qanday deb 2002 aka? Bitta joyda petnosi bor ekan xolos. Xo'p, mashinangiz. Ko'ramiz endi akalar. Akalar, Sons Tramblyor, bozor suyadigan motor va odamlarga eng yoqqan motor akalar. Metani bor, mashina prostoy ekan. Motor akkumulyatorlari qanday? Zo'r. Xo'p, chaklari mana akalar, ko'rib turibsizlar. Mashinani etib turibdi. Xo'p, uslitri o'ziniki. Xo'p, bitta joyda petnosi bor, ha? 2002 bitta joyda petnosi bor, 4 ta baloni yaxshi. Generalni beramiz-a? Radar qoladimi yo qolasizmi? Radarda olib qolamiz akalar. Mashina etilgandek prostoy, lilonim poliga, sinan chexoli, bari, pardalari. Xo'p, magnitofonni akalar mana. Bor magnitofon yaxshisidan tarbiyada. Xo'p, chexol ham yo'q, bekam ko'zagan akalar. Ba ochib yuboring aka, bosib yuboring. Bo'l. Mashinani suga pul bersangchi, Matiz Damas. Pul kerakmi? Xo'p, 100 talik temir baloni komplekti. Akalar, pul kerak. Hozirgi kunda hammaga pul kerak. Xo'p. Taylarni ochgan qiynalyapman endi. Mana hozir ko'ramiz. Taylarni ko'rsatmasam bo'lmaydi sizlarga. Xo'p, buni orqasini ochib yordam berib yuboring aka. Tagini ko'raylik buni. Shuni ochib tagini ko'raylik. Xo'p, bitta joyda petnosi bor. Mana akalar, taylarni ham shunga qilib qo'yishibdi. Xo'p, kuluchlari, zapas baloni, generalni beryapmiz. Nech pul endi buni bahosi? 4,5 ming baho aytilyapti. Xo'p, motor, xadavoy, balonlar yaxshi. Xo'p, 308 puli bo'lsa bir gaplashaveramizmi? Qo'shardi, sizlar tushasizlar jinnepni degandek. Nima deysiz aka? Kelishamiz. Kelishamiz, ha? Kelishmasdan savdo qilmasdan ish bitmaydi. Buni o'sha aytgandek mashinasiga pul bera olmaymiz. Jinni yomg'ir yordam qilaylik bir 2 oyga. Yetmagan pulini to'plab berishga, mol qo'yni sotib, haligi degandek qarz parz olib degandek. Naqqami? Pul kerak uchun sotyapmiz. Bo'ldi akalar. Bitta obunachilar Nexia 1 yana bir bor. 2000-yil ishlab chiqarilgan 150 ming probek. Stalnoy svetda. Akalar, bunisi ham Sons Tramblyor, metani joyida ruli gidral ekanlik, akkumulyator. Sons Tramblyor ko'ryapmiz akalar. Mana chaklariga bir ahamiyat beramiz, ko'ramiz uslitrlarini. Xo'p. Chaklari, kraskasi qanday edi aka mashinaning? Xo'p, buni ham akalar orqa qanotda petnosi bor ekan. Oldi, orqalari ham yo'q joyda. Bitta joydami o'sha petnosi? Xo'p, mana. Mana akalar, mana shu yerda, mana shu orqa qanotda ekan petnosi. Tushunali, shunaqa yili ham yaxshi ekanlar. Ha, telefon qilyaptigan akamga. Xo'p, sinan chexoli yo'q ekan, lilonim poliga yo'q ekan, buni poliklari gazon ekan. Ha, bari joyida, pardalar taqilgan. Xo'p. Magnitofon kolonka qo'yilgan akalar, mana. Bulutli magnitofon Nexia 3tiki adashmasam. Xo'p, shunaqa yaxshisini olamiz deganlarga videomizni ko'raveramiz.
Ha, generalni beramiz ha? Generalni beriladi. 2000-yil, 2002-yil Stanoy Svetdagi. Xo'p, naryadni ham ko'rib keldingiz, shunaqa bitta joyda petnosi bor ekan. Xo'p. Taylar qanaqa ekan endi buni? Butunmi? Xo'p, mana kelar. Orqa oldi, butun mana shu kirlovdagida petnosi. Mana shu yerda ekanlar, petnosi bor. Tushunarli. Mashinasiga pul bersak, Matizdan emas. Kelishaveramiz. Yetmagan pulini 1-2 oyga to'plab olgancha, mol qo'yini sotib olgancha. Ha, bo'laveradi. Bo'laveradi. Xo'p, nechimi so'rayapmiz? 4200 kam bor, deyapmiz. 4200 kami bor ekanlar. Xo'p. 3600 dan tepaga chiqib o'ramiz. Siz anchagina tushib kelasiz, bir kelsak bo'ladimi? Bo'laveradi. Bo'laveradi. Bankdan harakat qilsak yetmagan. Bo'laveradi ekan ekanlar. Hamma yoqqa kelsak bo'ldi ekan ekanlar. Mashinani bir aylantirib ko'rsatib qo'y. Mashinani rehtopkasi yo'q ekanlar. Bitta palerovka qilsang, mashina yaltillaydi. Mana ekanlar. Mashina butun oldi orqasi. Obunachilar, navbatdagi Nexia 1imiz 2000-yil ishlab chiqarilgan, probek 430 000 deyapti ekan. Sonstram bilyor, metani joyda. 5 kansani lyuks mashina. 5 kansani lyuks. Akkumulyatorda yangi akkumulyator qo'yilibdi. Motorlari qanday? Bo'ldi ekanlar. Motor hadavoylari tiniq. Motor hadavoy akkumulyator xullas bezrasxod mashina deyapti ekan tushunishim bo'yicha. Xo'p, kreskasidan gaplashamiz buni aka. Kreskasi ashir qiling aka. Ha, bir yengil. Old orqasi butun desam yolg'on cho'pmayman. Butun ekan old orqasi akalar. Xo'p, mana ekanlar, tayyor kreskasi sepilgan. Generalni bo'ladi bu 2000-yilga. Shumka qilingan eshiklari. Xo'p, ishlatilgandek lyuks. Leloning poliga torpeda rul, magnitofon akalar ko'ryapsizlar. Yaxshi magnitofon bor. Ha, kolonka, magnitofon o'ylanmaysizlar akalar. Orqasini ochinglar aka buni. Shumka bo'lgan, motori yaxshi. Buni Matiz Damas ustiga pul bersakchi? Yo'q, aka. Temir balon ekan akalar. Pul kerakmi? Buni orqasini ochish imkoniyatimiz yo'q ekan ha? Ha, buni samolyotda bo'lgan ekan. Aka, orqalari top-toza aka, behizo oladi aka. Ha, bunday qilib ko'rsak ham bo'ladi mana. Orqalari ham toza, sepilgan ham orqalariga. Yo'q, sepilmagan aka. Sepilmagan. Xo'p. Nechpa so'rayapsiz 2000-yilga? Shu bezrasxodidan. 4000? Variantga ham beramizmi? Kelsak? Bank qo'yaveramiz aka. Bank qo'yaveramiz. Mashinasiga pul kelisha olmaymiz ha? Pul kerak deyapsiz, tushunarli. Xo'p, buni 3 ga yaqin puli bor ham, telefon qilsa bir qo'ysa, kelishaveramizmi? 3 tepasida aka. Bo'l. 3 tepasida ekan, bir kelasizlar, minib ko'rasizlar, ham yo'g'ini tekshirib olishadi. Kelishamiz ha? Cobalt'ga qiziqayotganlar bo'ladigan bo'lsa 2013 124 000 yurgan birinchi paysa GCV Svetda. Kreskasi qanday buni aka? Toza hisobda ekan akalar. Ustiga ko'rsatib olamiz. Metani bor. Metani bor, motorlari zo'r. Mana akalar, birinchi paysa bez ABS GCV Svetda. Generalni beramiz ha? Ha, generalni fanerni beramiz. Xo'p, Cobalt'ni mana shunaqa rangidan 4 ta balon yaxshidan yili 13 O birinchi paysa. Ballari ham chiroyli, qarang. Ha. Probek o'sha yetilgandek gapga javob deydi-yu. Xo'p, chixol polik bar. Xo'p, mashinaning nima rasxoti bor aka, shundan gaplashaylik. Katta rasxoti bor. Katta? Ha. Aha. Yaxshi shopir kerak. Bo'ldi, 150 kg shopir ham bo'laveradimi? O'zi biladi. Xo'p, akalar telefon qilasizlar. Akamga mashina qangi, bu 90 tali bo'ladi-da bundami? Temir balon. Yo 80. 80 talimi, 90 talimi bu? Bilmadim ammo 90 tali. 90 tali bo'lishi kerak, yo bo'lmasa aka bu 80 talik. Ha, bo'pti. Nima desa? Bo'ldi, mana aka. Yana bir tekshirib olamiz akalar. Petnosi bo'lsa aytib qo'yavering. Mana petno, mana sizga aytdim-ku, kerakli hisob toza qismi mana. Bu yerda bor mana. Mana bilinyapti-da mana lakka mana. Bo'ldi. Bo'l. Boshqa joylari toza? Toza, aka, xudo xolasa. Ha, bu yaqin qilib eting endi buni. Ha. Ha, puli borlarga. Yaqin qilib, narxi aytganingiz yo'q unda. 6700 dan o'tib beray. 6700 dan o'tib beraman, bo'ldi aka. 5700 dan biz chiqib boramiz. Ha, pul sizga haqqingiz bor. Ha, endi so'rashgan haqqimiz bor. Ha, xafa bo'lmaymiz. Xafa bo'lish yo'q, siz aytgandek, savdosiz hech narsa bitmaydi. To'g'ri, to'g'ri. Telefon qilasizlar akam, 6700 dan tushib boradi, sizlar 5700 dan chiqib borasizlar. Varianti yo'q. Xo'p. Bog'dotim.
Ha. Variant yok. Ha. Barter imkoniyatı var. Ha. Şundan gelebilirsin. Ha. Özümüzün maşinalar gibi. Ha. Tiko'dan ta neksik. Damaz geçe. Tiko demen ne fiyat demezden bul orası. Ha. Ha, mayli. Bir iki hafta pulu yığıp olgunca nasıl yıkıp duramız. Mal koyunu satıp almış. Ha, narkıya ziyan kıymaydı onlarsa. Ha. Kuşunun bunda. 5%. Ha. Şimdi bereket kılamız. Barını verişadık. O yani mayli. Bir iki hafta ziyan yıkıp yaramız. $100 verişadık. Pulu anafı koyan ne tarzı bir şey orada. Namları kutubu gelmeyen ki. Nakıl. Generalçi general ne? 6 saat, 6 saat. Neksiye birge kızlık yediği abunatçılarımız buladı yanımızda. 2006 akıdan. Tremliyor mu? Dons motor mu bu? Akalar, son strambulyor 5 konteyner lüks hazır. Lekin konteyneri bo'lgan qachondir mana akalar. Akkumulyator, son strambulyor, metanda reduktori, hop, oldilari mana akalar. Hop, yili yaxshisidan qiziqayotganlar bo'ladigan bo'lsa 2006 yillar general. 3 litr qanday? 3 litr o'zinikimi? 3 litr o'ziniki. Yengil oldidan bo'lgan. Hop. Bitta betta bor demayman. Ha. Kraskasi bor, yo'q bas bor, ammo oldi arqa butun. Stoykalar yan bütün ha, stoy kurtardım diye tabii kongre toku var sonra. Açık aydın gibi bir şey var mıs? Açık aydın bir emel oluyor ki. Bu. Bu. Ho, yetilgen. Çihol, lilonun polik, barı, magnetofon, piyaner yaxsidan, rulu, torpedosi. Ho, 220 bin probege, 2006. Ho, maşan TQ'dan ta damaz geçerler. Pul veriyor aslında üstüge. $100 verip notariste. Aka bu... Ya çünkü ütü veriyoruz. Ütü verirse? Tek yaz balonu uzalmışadı. Hop. Kage hem yok uzun iki. Ha öyle. Dokümentler hem yok. Zepaske balon kırış damkiratları durdu. Polları zor. Akalar bunu temir de hesablıyorlar. Temir balonu pulunu ütü veriyorum diye. Bol. Kimet pek kimet. Hemen yok bugün. Spigali. Spitalini gaz montajı. Generalini verir uğraşsan bugün. Generalini bir bul orada. Tiko'dan damaz geçe geliş uğramız. Bul orada ki. Ha bunu hem yakın rakı bir eti uğraşsın. Harbi 230 verildi ki. Aynen şuna gebleş şey ya. Ama kana gebleş şey yaptı. Yakışı gebleş şey yaptı. Bizden hop koydanın şey yaptı ki. Ha o kadar adam mezakı minadın. Ardın olan darın satanımız ki. Şuna li. Şu. Tırıkçılıkımız şu. Bol. Kup koyulmuydu. $50 $100 koyamız. Açık narsa bu. Hmm. Tırıkçılık yani şundan. Şundan eki. Valla çakayım kuş yesin eki. Boldu. Bankta alış imkaniyatımız özümüz... Ben generalini kıverim ha. Şimdi kana oladı kana. Biz bilmiyim ben. Şunu bir iki ayı özümüz... Yardan verildi bir iki ayı. Yetmek. Bir iki ayı eki. Mart kutuk itip oladı eki. Haa. Ama nasıl bir gebleşemiz? Telefon kılardı. Ama bu beşin nesiyesi buladı babi. Hop. Şunu hesabını kılalımız eki. Aldı arkasındaki üstteki kursat olur. E beymel ol eki. Bu. Namı kutu bu genden ki ne tarihse eki. Hadavoy motor. Eki motor hadavoy karabke. Hop. Motorları uzun tıkızdım eki. Hmm. Uyuz kıldırdınız. Ha ne oldu? Eki şimdi bir yengil yürü yaptı maşına eki. Şuna. Su takalı kemedeki yürü yaptı karabı. Şuna kadar yürü yaptı eki. Bu bir minik görüldü ki. Ha makul kese eki. Mecburlar şu ihtiyar eki bunu. Maşinamız ekeler Cobalt'ta 2019'da 20 bin yürüyene de ikinci pay ise tozda ekeler. Hop. Generalini bula da maşina geke? En ekeler. Kuluş değmegen. Hmm. Tozda maşina. Hemen yoku bir kemi kurs. Şunali Cobalt'ki kızık etken buladigen bu selen. Hop. Balonları bana. Diskasi bilan birga ketadi, balonlar yangi, generalni berilyapti. Xolasalang o'tkazib olasizlar, xolasalang generalni qo'yasizlar. Chihol, bar, polik, lilonim 25 ming probek, qolgan hamma yo'q o'ziniki. Tushunarli akalar. Orqasi pultga ochiladimi aka? Orqasi ochiq. Ana, aytgandek pultni bosib jar. Mashina benzinda yuribdi. Hech qancha yurmagan. 2019'dan oladiganlar bo'ladigan bo'lsa, niyat qilib pul to'playotganlar bo'ladigan bo'lsa, akalar, telefon qilasizlar, mashinani minib ko'rasizlar, tekshirib olasizlar toza bo'lsa ham. Xo'p, necha pul so'rayapsiz aka bunga? Joy yo'q, 9600 kami bor. 9600 kami bor. Xo'p. 9000 yaqin pul bor, telefon qilaversinmi mana? Qilaversin, kelishamiz. 9 ga bermaganmi, ustiga pichipcha bo'lsa sotaman. Bizniki dehqonchilik aka, tirchilik bas, mashinasi mashina. Tushunarli. Akalar bir telefon qilasizlar ekan, variant imkonimiz bormi? Yo'q, na.
Nak. Kota maşın öyle dediğin nak. Maşın arası gibi pulu verirse? Yok yok nak. Siz gibi... Nak geliyorsun. Ha nak geliyoruz. 70 koyan pulunu bankta alışı imkanı yatırmış. Bor. Bor. Ekeler bir gebleşemiz, imkan kılamız, telefon kılasılar. Abetteki maşınlarımız lasettiğin karasıya kızık etkiler buladırken bası 2012, 200 bin yürüyen Bursa'kız motorlu giden metanlı joyda 3. pakirleyinler dedik durup da ekeler. Abiyaz, gidralike, akumulator. Eke motor akumulator hada oylar kan değil maşınlar? Az yine hadoyda işi var. Ho, turta bolun yaxshi. Kreskasi qandaydi bu qora rangli Lacetti'ni? Bor. Nech foiz bor? 30 40 50 foiz. Oldi orqasidan gaplashaylik. Aka, javob kuzupiga umuman udarli. Bo'ldi. Kreskasi lekin bor, kuzupiga javob beraman deyapti. Generalni beramiz a? Generalni. Berish huquqingiz yo'qmi generalni? Bir gaplashamiz a uni. Nomlangi o'tkazib olishlaring mumkin yoki generalni yana qildirib olishlaring mumkin. Gaplashasizlar ekan. Salonga ruxsat qilinmagan chexol radnoy, lero numero radnoy. Xo'p, mana akalar rulni ko'ryapsizlar, rul qo'yilgan. Qolgan hamma yo'q radnoy akalar. Xo'p, kolonkalar ham yechib olingan. Orqasi ochiqmi? Xo'p. Shunga qilinmagan 100 talik temir baloni. Lacetti'ye kızık etken akalarımız bu arakalar. Men gaplashaman, suhbat qurtamiz, zapaskasi orqalari. Aka, nechta soru yapmiz bunga? 6,5 ming so'ralyapti. 2012 qora. 200 ming probek. Xo'p. 5,5 tepasida puli bor, telefon qilasizmi, bir gaplashaveramizmi? Gaplashaveramiz. Mashinasi bo'lsa, ustiga pul beraman desa? Ko'p bundan aka. Bo'laveradi. Variantga imkonimiz bormi? Uzoqqa emas, 1-2 oyga mol qo'yini bu kimdan qarz parz olgancha. Akalar gaplashsak bo'lar ekan. Bittagi mashinamiz akalar Lacetti 3-chi paysa 2012. Hop, 215 ming Brus 8 ligidan motori mana akalar. Motor hadoylari qanday aka? Zo'r. Motor qilingan, uji tayyor akalar. 4-chi pakalaynida diktor turibdi. Bu ham arzon narsa emas akalar. Xo'p. 4 baloni yaxshi 3-chi paysani diskasi bilan akalar. Akkumulyatori ham yaxshimi? Ana, akkumulyator bilan balonga bir oy bo'lgani yo'q. Xo'p, orqasini ochib qo'yaman. 3-chi paysa Malibu rul qo'yilgan ekan, avtomat korobka bari, chexol, ha, lilonim yo'q ekan. Magnitofoni Pioneer. Kolonkalari qani? Kolonkalar radno kolonkalar turibdi. Luki akalar. Generalni beramiz a? Kreskasi bormi aka buni? Yo'q. Qayerlarda bor? Kapot qanotida. Kapot bilan qanotida ekan. Xo'p, bitta qanot, bitta kapotda kreskasi bor akalar. Yetishi bo'yicha yana bir tekshiramiz akalar. Zapaska baloni, xo'p, temir 100 talik baloni. Xo'p. Mashinani suvga pul bersak bo'ladimi aka? Kelsak bo'ladimi? Naqqa. Ha, variantga imkonimiz bor. Yetmagan pulni to'plab olgancha bir uzoq qolmas. Ha? Hozir ko'pchilik 1 yilga, 6 oyga so'raydi-da variantga. Lekin unga undamayapti. Lekin kamroq muddatga gaplashsak bo'ladi. Bo'ladi. Xo'p, bankdan olish imkoniyatimiz bor. Bor, kelishamiz a. Xo'p, nechib so'rayapsiz? Naqd 7,5. 3-chi paysa 2012 Krylov kapotda kreskasi bor. Xo'p, 6-8 bir teparoqda, o'sha atrofda puli bor degan qolasiz. Telefon qilsin bo'lmasa? Telefon qilinglar, bu gaplashinglar, minib ko'ringlar, ustaga ko'rsatsin, ha, deb. Hurmatli obunachilar, Hyundai Avanti 2009 buni yili. 2009. Kreskasi qanday edi? Toza. Toza. Probegichi? 280 ming akalar, o'zimizni Gentra Cobalt'lardan ko'rmasdi, mana bunaqangi inomarka mashinalarni ham olib meninglar bunday. Xo'p. Buru nechchi motor? Buru 6 motor, rasxoti yo'qmi? Akkumulyatori Delco akkumulyator ekan. Konditsioner mana shunday o'tib ketgan ekanlar. ABS joyida, konditsioner joyida. Xo'p, kreskasi toza. Mana chaklarini ko'radigan bo'lsalang. Xo'p, diski radnoy, balonlari juda ham yaxshi. Xo'p, pul sentr zamon qo'yilgan. Generalni bo'ladi aka. Generalni bo'ladi. Любой документ bo'ladi. Oyna ko'targichlar akalar, mana ko'rib turibsizlar, elektronika, bakoida ham elektronika boshqasak bo'ladi. Xo'p, chexol, lilonum poliga. Xo'p. Sidinalari issiydi. Orqalari issimi-da? Oldi sidinalari issiydi deganidan.
Xo'p, audio sistemani ko'rib turibsizlar, sensor orqali boshqaramiz. Orqasiga kanonkalar qo'yilmagan, chexollari yaxshi juda ham. Xo'p, sidinalari issiq deganidan. Shunaqa inomarka mashina minadiganlar bo'ladigan bo'lsa, xo'p, orqasini qayerdan bossam ochilarim? Balonlar yaxshi. 40 partiya de ekan. Zadimit kameralari, monitorlari turibdimi yo? Turibdi. Pardalari bor. Mashina benzinda yurtda hozir. Benzinda zapaska baloni. Ha buni endi aytaverasiz endi qancha berib boramiz endi buni? Puli borga. Puli borga 8000 ga beraman. Puli borga 8000 ga toza o'sha inomarka deydimi? Hyundai. Hyundai. 2009. Probegi qancha dedik? 280 000. Xo'p, 7000 dan teparoqda puli bor ham telefon qilaversinmi? 8000 asni tushasiz, qo'shar balki. Mashinasini ustiga pul bersach. Kelishaveramiz. Kelishaveramiz. O'zimiz variantga kelsak bo'ladimi? 6 oygacha, 1 yilgacha, 1-2 oygacha gaplasak bo'ladi aka. Xo'p, barter bor-a, ustiga pul beraveradi o'zimiz deb ular. Ha, 2012 98000 probek deyapsa, 98000 birinchi payisi 2012 akalar, Toshkent katta motordan akalar, bozor suyadigan yaxshi motor akalar. Xo'p, akkumulyatorni ko'rib turibsizlar, holatini. Hozir so'rab beraman. Pult bor ekan akalar, pult qo'yilgan ekan. Mana bu narsa bekor qo'yilmaydi. Pultni bosganda tuluk-tuk deydi. Xo'p. Balonlarini ko'radigan bo'lsak, 4 ta balon akalar yaxshi, tishlari yaxshi, balonda yurasizlar, kapaklar joyida. Birinchi payisi Xo'p, mana akalar, birinchi payisi oyna ko'targichlar mexanika bo'ladi. Har doimgidek mashina birinchi payisi bo'lgandan keyin, agar yevro bo'ladigan bo'lsa, oyna ko'targichlar qo'yilgan bo'lishi mumkin elektronika. Chexol taqilgan ekan, lilon polik joyida ekan, bari joyida. Pardalar, omislar akalar, pardalarim bilan turibdi. Orqaga kolonka qo'yilmagan, bu yoq hammasi rodnoy akalar. Tushunarli, birinchi payisiga qiziqayotganlar bo'ladigan bo'lsa, orqasini bosib qo'yamiz. Mashinaning metani bormi-ki, yo'qmi-ki? Xo'p, mashina benzinda yurib ekan, ha? Mashina akalar benzinda birinchi payisa kraskasi qanday edi buni? Mana shu qanoti bilan eshigida bor. Mana shu eshigi bilan? Ha, shu qanotda bor. Bo'ldi, birinchi payisa ikkita joyda kraskasi bor. Xo'p, zapaska balon bor-a? Tushmagan. Tushmagan. 98 ming yurganmidi? 100 ming ham bormagan akalar. Tushunarli, buni necha pul so'rayapsiz? 5.5 ming so'rayapmiz. Xo'p, variantga imkonimiz bormi? Bank orqali? Bank orqali gaplashsak bo'ladi. Mashinasini ustiga pul bersa, Matiz, Damas, Nexia. Xo'p, tushunarli akalar. Xo'p, 5.5 ming aytyapsiz. Buni 4 ming tepasida puli bor bilan gaplashaveramiz. 4.5 atrofidan. Bo'pti, puli bor telefon qilsin, ha? 5.5 ming kam bor, 4.5 ni teparoqda deyapti. Yana bir telefon qilasizlar, gaplashasizlar, mashinani mini ko'rasizlar. Bankdan olsak bo'lar ekan, ishim tushmasin avvalo bankka akalar. Telefon qilinglar, mini ko'ringlar mashinani, ustiga ko'rsatib olinglar, ha. O'rnatchilar navbatdagi Sparkimiz 2011 396 ming yurgan. Xo'p. 01 nomerda ekan akalar, mana qarang, Ravon brendidan oblisovkalar qo'yilgan ekan. Xo'p. Diskasini ko'ryapsizlar. Balonlar juda ham yaxshi holatda. 4 ta balon qo'ymaysizlar. Kraskasi qanday edi aka, 11 da? Oldida bor, ustaga qanat eshikda bor. Oldida bor, qanat eshikda. Xo'p, sizlar chexollarni ko'ryapsizlar. Gazon tashlangan ekan. Xo'p, bari joyida. O'sha kraskalarni aytdingiz-a, kapot, eshik, qanatda. Tushunarli. 2000 deb aytsasiz? 2-chi payisi. Orqasini ham bir ko'raylik, metani bor-a? Shunga qilinmagan. 2-chi payisi 11 akalar mana o'sha aytgan fara. 11 ni farasi shuna bular. Xo'p, generalni beraveramiz-a? Generalni beriladi. Originalmi yo prostoydanmi? Nima? Kolonka. Original. Original Pioneer kolonka. Hozir prostoy ko'payib ketganda. Ha. Xo'p, 65 talik zapaska balon chaklari joyida. Motor eski koreyski motordanmi? Kichkina motordan akalar. Akkumulyator, motor, hadovilar qanday? Rasxod yo'qmi? 11 ekan. 2-chi payisa. Xo'p, mana shu kapot yetib turibdi akalar kraskasini. Xo'p, mana shu aytilgandek, koreyski motorimiz, rul gidravlik kerak. Aka, nechimi so'rayapsiz bunga?
5.5 ming so'rayapmiz. 11. Xo'p. To'rt tepasida naqd puli bor, telefon qilib bir gaplashsak bo'ladimi aka? Qo'shadi, siz 5.5 ning uchasi 4 tepasida, xudo xolasa. Mashinasi bo'lsa Matiz, Damas, Nexia. Barter ham bo'laveradi. Ha, yetmaganiga 1-2 oy o'zimiz imkon qilamizmi? İmkon qilamiz. Har xil yo'llarga akam bilan kelsak bo'ladi, telefon qilib, mashinani minib ko'rib, ustiga ko'rsatib, behijoat olaveradi. Lekin bitta muammo yo'q.